Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning chorshanba kuni, 3 avgust 2022 yil. Bugungi videomizda ko'rib turganlaringizdek, Xmental xunojim bor ekan, sotiladigan. Kimgadir qiziq bo'lsa, narxi 14 million so'm kami bor. Adreslari Farg'ona viloyati, Bog'dod tumanidan ekan. Yashi 1.5 yashar. Trevesi 450 km atrofida chiqadi, deyapti. Ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Novosga qo'yilgan ekan, 2 oylik. Noaniq narsa. Mana 14 million so'm kelishiladigan joyi bor. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.